O'zbekistonda 15 yoshli bola uylandi. Ijtimoiy tarmoqda O'zbekistondagi to'ylardan birida 15 yoshli maktab o'quvchisining uylangani aytilgan videolar tarqalmoqda. Ma ha, sen o shunaqa ha, biz ham yuribmiz, aka, yuribmiz. Mana shu yerda charchashlar yo'q. Ha, mana shu o'rtada bu 15 yosh bo'lsa, men akam 43-yil haliyam Torg'uzda o'g'il bola qovunni qiz bola deb o'ylab yurib, qishloqda eng mashhur odamman deydi, televizorga chiqqanman deydi, sunnat to'yini diskini ko'rib olib, anaqa qishloqda mana shu Rossiyaga ketib qolmaslik uchun qanaqa ish bo'lsa, hammasini qilyapti qo'ldan kelgancha. Anaqa bunda bor narsa akamni endi yurolmaymizu ma'ruzalarda qiyomat yaqin, birodarlar, deyishsa, biz ham uylanib ulguramizmikin deb u darajada qilarmang, uylaning, aka, tishlab olish kerakmi yo'q.